Assalomu alaykum. Assalomu alaykum barcha-barchaga, hurmatli aziz vatandoshlar. Xudo xolasa biz mana o'sha xalqimiz kutgan Samarqand viloyati Pazdarqom tumani, ya'ni eng katta bozorimiz, do'stlar, Juma bozoridamiz. Hurmatli do'stlar, Juma taxta bozoridamiz. Yog'ochlardan, hurmatli do'stlar, shifer, tinika, hamma narsada. Bo'lsa mana shunaqa chiroyli borollar narxidan hozir sizlarga narxni chiroyli qilib kirishtirib aytamiz. Dastavka akalar, xonadonlaringizgacha aytilgan summa gapirganga botilgan o'q deydi-ku. Ana shunaqa akamiz bugun yog'ochlarni chiqaramiz. Fazl aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Kayfiyatingiz, sog'lig'ingiz yaxshimi? Xormang ishlar bilan, el xizmatidan aka. Fazl akamizni bozorida, do'stlar, men o'zim ham ishlaganman. Juda ancha yildan buyog'i ishlaydi. Stajlari baland, shogirdlari ham bir qancha. Fazl aka, bugun mana oldingizga keldik. Xalqimiz juda kutayotgandi narx-navoni. Kelishtirilgan holatda aytib o'tsangiz. Birinchi salom alik qiling akalaringiz bilan. Assalomu alaykum, o'tkir akam, podpischilar. Yaxshimisizlar? Sizlar zo'rmi? Charchamasdan. Fazl aka, xalqimiz kutyapti. Hozir paxsalar urildi, g'ishlar terildi, bloklar terildi. Uydisini yopishga tayyorda. Shu hozir kutyapti-da bu narxni aytsangiz ekan. Silindrovkani hamma. O'zi ovoz olgan paytda bu silindrovka hozir sezon. Demak, aka, bu hozir mana hamma tomoni bir xil boramiz, a? Ha, silindrovka. Nechiga necha shu haqda ma'lumot berib o'tsangiz. Bo'ldi aka, bu 12 lik aka. Mikrofonchani joylashtiraylik. Mayli, mayli. 12 diametrlik aka. Uzunligi 4 metrlik. Diametri 12. 12. Uzunligi 4 metr. 4 metr. Narxi? Narxi aka 130 ming. 130 ming so'm. Arzlar mana shu bora olamiz. Bitta tor bir silindrovka. Hamma joyi bir xil. U yog'i, bu yog'i, o'rtalari hamma joy bir xil. Sizni pasportingizdan kelsa, o'tkir aka, ham kanaldan ko'rib keldim desa 125 ming qilib beraman aka. Ha, aka. 125 ming. Bunisi aka 13 lik aka. 13 diametr. Metr qo'yib olaveradi aka, oluvchi klient kelsin, metr qo'yib oladi aka. Boyagi kam ko'rsatmaydi aka, aytilgan razmerdan kam ko'rsatmaydi. Bu 13 lik aka. Buni narxi 160 ming. 55 qilib beramiz, mana. Demak, xalq mazza qilsin dedik. 155 ming. 155 ming. Akalarimizga mazza qilsin. Bu 14 lik aka. 14 lik bo'lmadimi? 14 ligi bu 180. 180 ming. 180. Yo, mana bu 10 ligi aka, 10 diametrli. Ha, hammasi 4 metr. Moxlayog'i chiqib ishlatiladi aka, bu 10 ligi. Aka, bu 90 ming. 90 ming so'm. Shunday, 90 ming. Mana bu aka 11 lik. 11 lik emas. Ha, 11 lik, 11 diametrlisi bu. 11 ga 4. Ha, 11 diametrli 4 metrlik aka. 110 ming so'm aka. Do'stlar, 110 ming so'm baholanyapti. Aka, yana ham kelishamizmi? Yo'q, akanchatilni bo'ldi. Zo'r aytdim lekin. Zo'r aytdim lekin. Aka, tinniq narxi bo'lyapti dedi. Shunday. Ha, o'zi oyna qilib tashladi. Butun internet ko'ramiz akalar. Hamma joyda narxnoma. Mana shundan aka. Yengilini topsangiz, kommentariyaga yozing. Aka, donaga bundan arzon bersa, optimni bilmayman. Donaga bundan arzon bersa, aka aytasiz. Unaqa arzon bermaydi. Kommentariyaga fikr bildiramiz do'stlar. Shifrlarimiz. Shifr aka. O'zimizni Samarqand shifr aka. Samarqand shifr. Shunday. Samarqand. Emin qayer bu? Superniki. Samarqand super shifri akalar mana. Master. Endi bu sinab ko'ramiz do'stlar. Mana shifr. Mana akalar. Dag o'tgan joyi yo'q. Shifrga javob, a? Javob aka. Javob. Narxi qanaqa? 46 ming. 46 ming. Aka, shifrda, aka, bunday shifrda o'zimiz Samarqandda 7 ta zavod bor. Hammasini shartnomamiz bor aka. Bir xilda hammasini 46 kelishtirib beramiz yana. 46 aytilyapti, yana kelishtirib beramiz. 45 ming so'm qilib beramiz aka. 45 ming so'm. 45 ming so'm nimalari ichida bor? 45 ming so'm dastavka qilib beramiz aka. Ko'proq olsa bo'ldi shu. Demak, qancha summadan oshsa dastavka? 15 million so'mdan oshsa, 20 million, 15 milliondan oshsa dastavka qilib beramiz aka. 15 million, 20 million so'm bo'ladigan bo'lsa akalar, dastavkasi uyigacha bor deyapti. Qaysi viloyat, qaysi tumangacha? Shunday. Hamma joyda. Shu, mana shu Pazdarqom.
Samarqand, mana o'zimizga yaqin Nurobodlargacha qilib beramiz aka. O'chamiz. Yana ham kelishaveramiz aka. Shunday. Yana kelishamiz. Akalar, mana bu Despa aka. Moskovskiy Despamiz aka. 345 ming so'm. Rossiya. Rossiyskiy. Perimimiz ham bor aka. Hozir tugab qolgan, mana joyi bo'sh turibdi. Perimimiz ham bor aka, 380 ming. Chesti Perim. Yozuvlarini, pechatlarini ko'rib oladi aka, Perim. Bu nimada? Bu 340 ming so'm. 340 ming so'm. Bu Moskovskiy Perimimiz bor, 380. 6 kvadratlida 175 ga 3.5 ha. 6 kvadrat. Shunday. Yepsagardan kinaf aka, faqat biz kinaf sotamiz aka. Kinaf. Endi aka, hozir mana uyni stroyka ishlari, ichki fasadga ishlatuvdim, ha? Kinaf akajon. Buni narxi 52 ming. 52 ming. Sizlar 52 ming so'm. Shunday. Buni uzun rekasi aka, yipsagardan rekasi. Rossiyskiy. Ha, rossiyskiy. Rangi qora bo'lganiga sal nima qilmaysizlar, taqlimda ko'p qolib ketgan. Oppog'i ham, hammasi narxi bir xil. 4200 so'm. 4000 dan qilib beramiz aka. Eni 5, qalinligi 2.2, 2.3 ko'rsatadi aka. Chestrazmi? 4 metrlik, 6 metrlik hammasidan bor. Meni savoy degan gap yo'q, to'g'risini aytaman. Ha, aka 5 5 ga 2.2. 5 ga 2.2 aka, chestrazmi sizdan aka. 6 metrlik, 4 metrlik. Shunaqa gaplar aka. Buni qalini ham bor. Ana devorlar uchun aka, xonalar bo'lish uchun, xonalar bo'lish uchun bu qalini bor. 60 ming so'm aka. Donaga. Bir dona. 3 kvadratmi, bir xil? Ha, ha, 3 kvadratlar aka, 120 ga 2.5 aka. Shunday gaplar. Borol o'rniga qo'yilgan boyaglar bor edi-ku. Taxtalar. Burusmi? Burustlar. Ha, bu yerdan kim ham? Zo'rmisiz, Sorak? Biz o'zi asli biz burustchida burus ko'p sotaydik. Burusimiz hozir kamroq qolgan. Sezonda aka. Ha, 14 ga 6 aka. 14 ga chestrazmi? Ha, 14 ga 6 aka. Narxi aka 190 ming so'm aka. 190. Ha, keyin mana vassaliklarimiz aka. Vassalik. Vassaga bemalol bo'laveradi, nech metrlik? Zo'r, 6 metrlik aka. Aytgan u yog'ochimiz ham 6 metr, ha, nisbimiz. Shunday. Ana vassalik aka 9 ga 2.5 metr qo'yib oladi aka. 9 ga 2.5. Salgina garbilchasi bor. Ayrimlari. Ha. Salgina garbilchasi bor, ichida 1 metr, 1.5 metr shunaqa garbilchasi bor aka. Ha, 6 metrlik aka 35 ming so'm. 35 ming so'm. 35 ming so'm. 35 ming so'm. Ha, keyin mana bu 11ligi bor aka. Metrga 12 ko'rsatyapti aka. 12 ko'rsatadi. Xo'p. Buni narxi 45 ming. Ko'pchilik lekin buni o'rtasidan bo'lib, bo'ldirib o'zimizga bo'ldirib olib ketyapti. Rekaga. Ha, nima vassalikka, rekaga bo'ladi aka mana shu. Tunikaga, rekaga. Tunikaga o'ladi aka, ikki bo'lasiz, konkretni chiqaramiz bitta. Ha, sal abzalchasi bor, uchida u ham hamma joyda emas, uchida. U hech narsa qilmaydi. Ha. Ha. Shunda 45 ming so'm umrli. 45 ming so'm. Shunday. Hoy, 6 metrlik. Aka, bu 14 ga 4. 14 ga 4. Razmi, chestrazmi? 14 ga 4. Ha. Bitta ikkitasi 3-8 ham ko'rsatadi. Nima qilaman yomon gapirib aka. Yog'och qiryapti. Ha, qiryapti. Issiqni qarang aka. Men o'zini aytaman bilasiz aka. Undan muammo yo'q. Buni narxi qancha endi? Buni narxi 125 ming. 125 ming aka. Mana yog'och. Sifati juda ajoyib. Sifatiga akalar bitta e'tibor beraylik. Chesti sasni. Holati ham udir, mana ko'rinyapti akalar, mana o'zi mana chiziqlariga e'tibor beraylikda. Eski yog'ochlarga mana shunaqa chiziq qo'ying. 125 ming. Aka, bu 125 ming. 125 ming so'm. Buni sal yuqorog'i bor aka, salgina. 120 ming. 120 ming so'm bunisi. Ha, ha. Ha, keyin aka bunisi bor aka. Yana ham yuqorog'i. Ya'ni nechiga nechisi bu? Bu aka 14 ga 3 ko'rsatadi, metrga 3.5 deb sotadi, sotiladi. 3.5lik deb nima bular? 3.5 ga kelgan ham bu aka. Issiqda qirib 2 mm kamaygan aka. 3.3 ko'rsatadi aka. 105 ming so'm aka. 105 ming so'm. 105 ming so'm. O'rtadagimiz. Bu o'rtadagi aka 11 ga shu qalinligi bir xil 3.3.
umrlik aka 82000, 80000 aka. Ko'rsatganingiz hammasi 6 metrlik. Hammasi 6 metr. Keyin mana bu taxtamiz aka 2 ga 14. Bu asosan nimaga ishlatiladi? Bu rekaga ishlatiladi aka, asosan polga taxtada bu. Polga. Pollik taxta bu. Ha. 2 dan ziyod aka, 2 ana shunday ko'rsatiladi metrga aka. Buni narxi aka 74000. Donaga 74000. Donaga 74000. Do'stlar, 74000 so'mda mana shuning bahosi qo'yilyapti. Shunday. Ekranda raqamlar, Telegram, WhatsApp hammasi bor. Bemalol aloqaga chiqib ko'ramiz. Keyin aka, yana bitta strapilamiz bor-da aka. 14lik. 14ligimiz, ha? Ha. Bittani ko'rsataylik mana. Mana jigarlar, 14lik. 100 ming so'm bundan narxi aka. 100 ming? 100 ming. 100 ming. Baya boraldi. 16 diametrli saka. Aha. 230 ming narxi. 230 ming. Shunday. 6 metrlik. 4 metrlik. Keyin akalar, hozir eng ko'p ishlatilgan narsa eng ko'p 14 ga 6 aka bu. 4 metrligi. 14 ga 6 4 metrlik. 4 metrlik. 135 ming aka. 135 ming so'mmi? Ha, 135 ming so'm. Keyin yana mana aka strapillarimiz bor. Bizlarda 14 lik strapillar assortimenti ko'p aka. Buning narxi aka juda ham zo'r. 100 ming so'm aka bundan. 100 ming so'mmi? 100 ming so'm. Hakalar bunaqa narx hech qayerda yo'q. Javob. 100 ming so'm. Hamma joyda ko'ramiz. Metr qo'yib 3-2, 3-3 ko'rsatadi aka. Qal eniga 14 metr qo'yib olursin aka. 100 ming so'm metr donasi. Donasi 100 ming so'm. 100 ming so'm. Jigarlab donasiga 100 ming so'm. Mana bu. Shu gap skrinshot qilib, video qilib, akamizga ko'rsatsangiz, ko'rsatsalaringiz ham aynimiz shu aytilganiga. Gap bu nima degani aka? Misol demoqchiman. Ayrim joylarda aka, endi misol paloncha narx deb, pistoncha deb kelgandan keyin shunday. Yo'q, yo'q, unaqa narsa yo'q. Tamam. Bol. Ama hafı bu. Bana bu aka, bu 14 ke 4.5. 14 ke mana şunuz ha? Ha, 14 ke 4.5. 14 ke 4.5. Şunda ya aka. İtibar verelim, kana tayini çıralı bu, bana. Çıralı tahtı. Ama sasla, cevap, bana aka. İtibar verelim, hiç kana tayini bu. Mas kamchiligi yo'q. 140 ming so'm aka, 14 ga 4.5 metr qo'yib olaveradi aka. Shunday. Hurmatli yurtdoshlar, mana qisqacha o'zi juda ham qiziq. Shu pastdagi vaqt ajratganingiz uchun aka, sizga katta rahmat. Bozorga keldik. Rahmat, qisqacha tanishtirdi. Bu safar aka chiroyli qilib qo'yamiz. Bu safar. Kunni qarang qizdirishini. Xudo xolosa, sal ertaroq kelamiz. Bugun hafta kuniga qo'yamiz. Hafta kuniga dushanba, bozorimiz dushanba kuni dam olish kuni. Shunday. Dam olish kuni bizda qilyapmiz. Shu sababdan bozor tinch akalar. Mana bu safarga. Mana sog' bo'lingizlar. Salomat bo'lingizlar. Azizlar, charchamang. Kutamiz, kelingizlar.